Rozi bo'lsan. Man 13. Savdo bo'lyapti. Aka, nechi pul qilyapti, aka? 13,5 so'rayapti. O'ziz nechi pul deyapsiz? Qo'shim deyapti. Qo'shin deyapmiz. Yo, o'ziz nechi pul deyapsiz dedi. 15 deyapmiz. 15, ha? 15 deyapti ekanman. Tog'amiz, mana nechi pul qilyapsiz? 13 bilan 5 so'rayapti. Berib yuboring ertalabki so'zni. Yomon narx bo'lma. Bozorim yengillashdi. Qo'sh qilib men to'q yedim, sotaman deyapti. Boshqa dosi qilmayman. Ko'rsunchi turib, olib borish men sotaman. Shunda chiqsa rahmat aytdi. Qo'ling dard bo'lmasin. Bersang 13 bilan 5. Voh, voh, voh. Ha, bizniki bor edi, batareykasi qolmay, yaqin qolmay, yo'q bo'ldi bosh. Baraka deb berdi. Qo'sh qilib men to'q yedim. Ikkida turaman, ikkida turib ketaman men. 2, 2:30larda Juma barakal bozor uka. Bir ko'rayotgan jasur qo'lingizda bor baraka desa ko'rgan Xudo bor rahmat deb baraka topsin deb. Tanish xudo bo'lgan so'radi shu mol. Bo'lmasa 13 bilan man ketaman, ketaman. Meni so'rab ketaman. Bersan mol bo'lsa 13 bilan 5 Tepada bermasa qiyin, qo'shgan buni yana qo'shgan. Nechi pul qildingiz tog'a oxirgi narx? 13 bilan 500 ming so'm bersan. 13 bilan 500 qildim. Sen ayting, endi nima qilsa beshana. 13 bilan 500 qildim. Baraka bo'lsin bermas, chekingni topdan seni olasiz. Ha, bering, bering. Berib yuboring, berib yuboring aka, yaxshi narx bo'ldi. Berib yuboring aka, ertalab. Bering, pulidan baraka toping. Oyoq tirab bermang lekin, baraka topmay qoladi. Hozir qilsam bo'ladi. Hozir bersangiz shu yerda olaman. Ha. Ma'qul bo'lsa YouTube, Instagram. Jasur oyoq tiraman lekin. Bering ey. Ko'pda gapini ol. Yo'q, ko'pda gapini ol. Men bermasang ham olmaydi. Ey, molla boy, gapirday. Bo'ldi 50 ga. Asli bo'lmasa bo'lmaydi. Bu safar shundan ham toparsiz. Bor 50 ga yurib beradi. Ey. Hoji boboga beramiz shuni to'g'ri. Mayli, men ketdim lekin o'zim. Molla boy. Lekin bu yoqlar ham lekin. Bering ey. Akani soniga bo'lsa bitta like, bitta yurakchan qizir qo'ysizlar. Shunday. Ha. Bering. Vaqtami? Akajonim, qarab oling. Bitta tonigalar bo'lsa, bitta podpiska, ha. Bor cheki, ha. Mol bozorida oldilaridan shanqagan. Ha, damdim yorvorma. Bor cheki. Lekin Vaqtim seni olib ketaman men. Borni xudo topsin, banda Oxirgi narx nechi pul bo'ldi tog'a? 13 million 500 ming so'm bo'lyapti. 13 million 500 ming so'm, ha? Aytganimni qiling, mulla boy, aytganimni qiling shu. Bering ey. 50 gapini olganga bu ham oladi. 100 qush yuboring chiqani bobo. Bor baraka. Bo'ladimi? Ayting, to'g'ri deb ayting, toza deb ayting. 13 million 600 toza sana olasiz. Bor baraka. Bor baraka. Berib yuboring, berib yuboring. Jasur. Menga hozir qolsa 13 dan o'tib ber deb olaman endi. Bozor tugayapti o'zi, bozor tugayapti aka, berib yuboring. Jasur. Tepada keldi. Qo'shib 13 600 degan. 13 million 300 so'radim. Mana 13 yarim so'rab ekan. Ha, men 14 so'rab ketaveraman men. Ketdim, nima kerak men sana? Sherim mani qo'lim yerga tegan narsa deyish. Desang, o'nda chiqib.